Xo'p, hurmatli obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tico'yimizni ko'rishingiz mumkin. Mana tannaqadan minaman degan obunachilarimizga, hattoki motori ham ochilmagan deyishyapti mana. Yumshoq balonlari 4 ta, tonirovkalari qilib bo'lgan. Xo'p, kamchiligi yo'q. Radnoy kraska? Radnoy kraska. Radnoy kraska. Motor karobkalar to'q. Bir so'm rasxod qilmaydi. Rasxod yo'q. 250 dollarga maydapon kalonkalargacha qo'yib qo'yganman. Voy, malades. 250 dollarga? 250 dollarga kalonka maydapon. Motorni qarang buni. Ichida bitta chiziq yorug'i yo'q. Radnoy ham yo'q mana. Gap yo'q mana. Sizlarga havas kelmadi. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, chaklari, ramalarini ko'rishingiz mumkin, usletirlari. Tiniq mana. Gap yo'q lekin. Quruq balontayni ham ko'rsating. Mana kapotlarni ko'rsating. Radnoy mana. Balonlarimiz mana holati, chotlari. Buning arqa plankalarigacha ko'rsatingda ko'rsin, havasga ko'radigan. Bitta chiziq tushmagan, bitta o'zingiz ham qarab turib ko'ringda, uni qarang. Chirimapti ham. Ha, bu vashiy chiziq birisi yo'q. Radno. Bu qancha yurgan bu? 200 ming yurgan. 300 ming yurgan. Xo'p, 300 ming. 249 ming. 2001-yilda yurgani halol. Pioner. Magnitofon. Xolasiz, mana ichki stokasini ham oling. Bitta yorug'i yo'q, chiziq yo'q. Ichki devor stokalarini. Bu tarafi, mana o'z stoka va qisqol tamtasinlar. Mana radioda turibdi, to'ra rezinka. Mashinada shu holatda to'ralasi ham. Chexol poliklari qilib qo'yilgan. Ularga ko'rsatavering. Yo'q, gap yo'q. Kulish deymagan, yechilmaganda. Bironta joy kulish tushmagan. Radnoy holatda. Bironta detal yechilmagan. Haqiqatda. Qozonlari. Zapaski o'ziniki? O'ziniki mana. Xo'p, qozonlari mana ko'rishingiz mumkin. Chaklari, Kenworth kalonkalari. Xo'p, qozon ochilmagan. Bironta joy ochib tushmagan. 5000 ga. 1200 ga. 4300 ga bermadingiz. Ha, to'riyangi beraman deb turibsiz. 5000 kami bor deyapsiz, 4,5 mingga berib yuborasiz. Buni ham balon taylarini olavering mana. Buni ham ikkita tarafini ochdingiz-ku, bitta chiziq tushmagan mana. Buni ham ko'ra uni ham ochib ko'rsatib qo'yavering. Bizni ko'rmayapmiz-ku deyishi mumkin-da. Mana. Mana. Bitta chizig'i yo'q. Xullas nuqsoni yo'q mashinada. Nuqsoni yo'q, g'ubori yo'q mashinada. 5000 deyapman, 5000. Mana buni ham olib qo'yavering. Bitta qolib ketdi-ku, olmayapti, yo'q bormi dedi nasib. Bitta chizig'i yo'q mana. Yorug'i yo'q, chizig'i yo'q. 5000 kami bor deyishyapti. 4300 ga berishmoqchi. Xo'p, 4,5 mingga berib olamiz deyishyapti. Xo'p, dokumentlar shu yerda bitadi. Dokument shu yerda bitadi, xudo xolasa. Hozir qilib beraman. Bo'lganiga hozir qilib beraman. Xo'p, nomeringiz? 91lik. 91lik. 139. 139. 75. 75. 95. 95. Variant yo'lchi. Variant endi yo'q, naqdga sotamiz. Faqat naqdga. Bank qilib berishimiz mumkin. Bo'laveradi, unaqaga bo'laveradi. Bo'laveradi-da. Xo'p, bozoringizni bersin. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga Genshin tabletkalari bezarar. Nalichida bor, zakaz berish uchun silkada nomerlar bor. 2 oy davomida 15 kilogacha massa beradi. Moskvada metro avtozavodchi, Sankt-Peterburgda Sydney Площадь metro, Sadovoy 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodchi 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha bu qismga chorshanba kuni Qo'qondan xo'p obzor qilib bu qismga tikovlardan ma'lumotlarni berish harakat qilamiz. Xo'p, tikov bozoridamiz. Bozor xudo xolasa avjida. 95-yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, koreyski variant bordovoy rangdagi tikovimizni obzorini boshladik. Zavodskiy diska balon. Kraskasi bormi? Bir qator asbijit. Xo'p, motor holatimiz ko'rishingiz mumkin. Akkumulyator holatimiz, chaklari mana. Xo'p, balonni yeladigan bo'lsak, mana balon holatlari. Zavod shodiska balon, polichi xollari qilingan, eshik holatimiz. Xo'p, rul holatimiz. Magnitofon bu yoqda. 5 tali bo'ladi karobkasi. Pardalari mana, stoka, patolog holatlari. Bir qator asbijit bo'lgan ekan mashina. Xo'p. Zapaskalari bor. Chaklari, balon kluch. Qancha deymiz buni aka narxini? 1000
1700 dollar. 1400 qilishdan ke bozor. 1700 dollar deyapsiz, 1400 qilishdi. Xo'p, qo'shil saloqiga chiqishadi. Yurishtirishlari zo'ra, motorlari. Xo'p. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 150. 90-60. Variant yo'li bormi? Kelishamiz. Kelishamiz, aloqaga chiqsin-a. Aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, 97-yil ishlab chiqarilgan tikovimizni obzorni boshladik. Mana oldidan ko'rinishlari bardavoy rangda, yumshoq balonlari xo'p bo'lgan. Kraskasi qanday? Asbjit bo'lgan. Bir qator asbjit. Udari yo'q, suyugi. Udari yo'q-a? Motori qanday motorlari? Motor karobka 5 talik, karobka ham zo'r. Karobkalari zo'r 5 talik. Akkumulyator. Xo'p, oldi uslitrlari, pultlari egacha bor-a? Pultlargacha bor. Sumka bo'lgan. Sumkami mashina? Sumka. Sumka qilib qo'yilgan. Balonlarimiz mana holatini ko'rishingiz mumkin. Polichi xolli yangi qilib qo'yilgan, Mers rul. Karobka 5 talik dedingiz-a? Karobka 5 talik. Eshik holatimiz 5 talik karobka. Xo'p, 418 ming tablo ko'rsatyapti hozirda. Orqa salon. Xo'p, balonlarimiz mana holat. Bagajdan pultda ochilar. Bagajdan pultda ochilar ekan-a? Qozonlarga chiqish mumkinmi? Ha, qozonlarga chiqish. Qancha deymiz buni, aka narxini? 2.5 deyapsiz, aka. 2.5 kami bor. Kami bor. Kelishtiramiz, ha? Kelishtiramiz. Variant yo'llari bormi? Yo, naqdga faqat. Faqat naqdga. Bugun qanchaga bermayapti sir bo'lmasa? Baho berishdimi? 2100. 2100 ni ko'rdi hozirda. A, nomeringiz? 97-lik 661 36-36 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Dokumentlari shu yerda bitadi. Bozoringiz bersin. 2000-yilda ishlab chiqarilgan mana propani boridan minaman degan obunachilarimizga, xo'p, Qo'qon mashina bozoridan. Nomerlari ham padarga. Xo'p, balonlarimiz yumshoq. Kraskasi qanday? Bor endi, motorlar ichlarini o'tiribdi. Motorni ichlarini. Xo'p. Chaklari akkumulyator holatimiz, motor holati. Balonlarimiz mana holati. Shu yerdami? Kapotda kraskasi bor ekan. Chexol pollik. Propani bor. Stokalari. Rul holatimiz 774 ming tablo, 5 talik karobka. Ko'rishingiz mumkin. Chaklar. Orqalari mana tonirovkalar qilib bo'lgan. Propani bor. Buni narxi qancha? 2.5 kami. 2.5 kami bor. Ha. Variant qilib beramizmi? Yo, naqd. Faqat naqdga. Bugun baho berishdimi sir bo'lmasa? 2100 ga bermadi. 2100 ko'rdi. A, nomer bunga? 77-lik. 77-lik. 004. 004. 0212. 0212 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Xo'p, yurishtirishlari zo'r deyapti. Kelishtirib yo'lda qilib berilandi, xohlasa. Yili 2000-yil, kraskalarichi? FPT'da bor. Yo'r berida bor. Motor yaxshimi? Motor 140 ming yurgan. 140 ming yurgan. Yurgani halol o'ziniki. Yumshoq balonlari yangi, a? To'rtta yangi. To'rtta yangi balon. Oldi orqalari butun mashinani pechata. Motor holatiga mana keladigan bo'lsak, chaklari 2000-yil ishlab chiqarilgan mashina. Ko'rishingiz mumkin. Qatdagi ishlab qolsa, bekor bo'yiga ishlamadi. Bagajda. Xo'p. Balonlari mana holati. Yurgani kamroqidan so'ragan xonachilarimizga ishi holatimiz, chexol poliklari qilib bo'lgan.
Görüşler mümkün. 540 bin tablo hazırdı. Kürset yaptı. Çihol polik. İçki stokyalara. Ana çakılar ya. Yaxşı. Orka salon. Hurmatli abonachilar. Orka balonları. Pop kalonkaları bor, magnitofon bor. Zapaskalari shumka bo'lgan ekan mashina. Qancha deymiz amaki narxini? Narx qancha? 3200 dollar kami bor. Variant yo'llari bor. Variant 10-15. Bir 5-600 yetmasa, qilib beringlar. Bugun qanchaga bermayapsiz naqdga? 2800 qilishdi. 2800 ga bermayapsiz. Shu bozorda nomeringiz 90-lik 858 3408 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Xo'p, maloshni rangdagi, xo'p, 2002-yilda ishlab chiqarilgan tikuvimiz obzorini boshladik. Yurish turishlari zo'r deyishyapti. Balonlari ham yangi ekan. Kraskasi qanday, Qoshtog'a? Kraskasi 20%. 20% kraskasi bor. Motor holatlari joyida, akkumulyator yangi. Chaklari 2002-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Xo'p. Balonlarimiz mana holatini ko'rishingiz mumkin. Chexol poliklari qilib qo'yilgan. Korobka nechtalik? 5 talik luks deyishyapti. Hoca aka, ha? O'g'ilni olib bo'lsangiz ayting. O'g'irlangan mashina yo'q bu. Narxi necha pul edi buni, hoca aka? Qoshtog'a narxi necha pul? 3300 kami bor. 3300 kami bor. Kelishtiramiz. A, variant yo'lichi. Variantga bo'lsa 2000 bo'lsa variant qilishim. Qolganini? Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor? 28 qilish, shunga jiddiy qo'shilsa beraman. 28 ga qo'shilsa ketadi. 20% kraskasi bor, butun mashina. Xo'p, qolganlari butun deyapti mana. Mana shu yerda. Generalnidasiz, shu yerda hal bo'ladi. Bo'laveradi. Xo'p, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz, 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, oq rangdagi tikuvimiz obzorini boshladik. Hoca aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Variant qilamizmi? Bir bana qilib. Qalam nomingizda o'zimi? O'zim nomimizda. Nech pul puli borga chiqadi? 7800. 708 dollar puli borga qaylarga beramiz? Qo'qon. Qo'qonda o'ziga. Shu 6 ariq, 5 ariq qo'shnilar. Qarg'ona bilan. Qarg'ona bo'laveradi. Yurish turishlari yaxshimi? Motorlari qilib qo'yilgan. Xo'p, 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Akkumulyator holatimiz. Balonlarimiz mana holati. Polichi hol. Xo'p, spark rul, eshik holatimiz. Ichki salon. Motor hadovoy, akkumulyatorlari zo'r. Necha ekan yili buni? 2003 ekan. 2003 dekabr. Mo'minaka qandaysiz? Ha, keldingiz. Xo'p, orqa balonlari, zapaskalar bordur? Bor. Zapaskalarni mana ko'rishingiz mumkin. Taglari pechat. Qancha deymiz buni narxini? 2.5 aka. 2.5. 2003. 2003. Nech pul so'rayapsiz? 2500. O, nomeringiz chaqa? 91-lik. 91-lik. 202. 202. 201. 0101. Raqamlarga aloqaga chiqishaveradi. Naqdga bermaganingiz bo'lmadimi? 700 bilan 800 dollar puli bor odamga ketaveradi. Qancha? 6 oy? 1 yil. 1 yil. 1 yil. 6 oy 1 yilgacha 700-800 puli borga, uzog'i 1 yilga deyishyapti. Variantga chiqarkan aloqaga chiqaverasiz. 99-yil. Xo'p, variantga ham beramiz-a buni? Variantga ham beriladi. Xo'p, necha pul puli borga chiqadi bu?
$800,000 800,000 pulu borga 6 oy uzağı 1 yil geçe. Nesi pul deyapsın narxını bunu? Narxını 3,000. 3,000 kami bor. Kelishtiramiz. Mashina pecha ta? Necha foiz kraskasi bor? Kraskasi 50-60%. 50-60% bor. Yumshoq balon. Xo'p. Mana oldidan ko'rinishlari ichiga o'tmagan deng. Balonlarimiz mana holatni ko'rishingiz mumkin. Qonotlari ham yaxshi ekan ichlar, ha? Chexol polliklari. Eshik holatimiz ko'rishingiz mumkin. Barlari Spark Rule. Xo'p, 369 ming tablo, magnitofon. Hop. Chaklari. Motorni ochdik-ku. Yo, ochmadi. Yo, ichkaridan. Ha, ochdik. Xo'p, oldilar mana ko'rishingiz mumkin. Motor holatimiz. Ko'rishingiz mumkin chaklari. Oldu uz litr holatlari, kapotlari. Oldilar yaxshi. Murojaat uchun telefon raqami 90 kodi bilan. Mana salon stokalari, patolog, polichi xollari qilib bo'lgan. Chaklari joyida. Xo'p, balonlarimiz mana holati, orqa choklari. Bagajni ochaylik. Bagajini. Tipolarga tipolar kishilar. Vo, gap bo'lishi mumkin emas, mana orqa holatlari, zapaskalari, qozonlari, ichki salon, stoka, patolog, chaklari. 700-800 ming puli borga chiqadi. Ming. 1000 pulu borga. Xo'p, 6 oy 1 yilgacha variantga shu Qo'qonda atrofiga, Farg'onaga beriladi. 3000 deyapsiz-a? 3000 kami bor. Kami bor, kelishtiramiz. Naqdga bermaganingiz bo'ldimi bugungi bozor? Endi birinchi bozor. Birinchi bozor, ha? Ertalabki naqd hali qilishgan yo'q. Xo'p, nomeringiz bunga? 90li 567 80 07 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Gap yo'q. 93 koreyski variant, qizil rangda. Xo'p, yumshoq balonlari, yurishtirishlari qanday? So'ra. Kraskalarichi? Ustiga bir qator sachilgan. Oldi arqalari qanday aka? Butunmi? Yo'q. Kaltaga yo'qmi? Kaltaga yo'q. Propani bormi buni? Metani bor. Metani bor-a? Nechtali, 30 talimi? 30 tali baloni bor. 30 tali baloni bor. Qani bagajlarini otsak bo'lami? Salonda oling. Skochmi, temirmi, anaqasi? Kislorod. Ha. Chexol polik. Koreyski dedingiz buni? 5 tali karobkasi, ha? Xo'p, 588 ming tablo, poli chexollari. Bo'ldi onami? Xo'p, xo'p. Qancha deymiz narxini? $2,200 kami bor. Kelishtiramiz aka. Variant, bank, barter yo'llarichi. Faqat naqdga. Bugun qanchaga bermadingiz aka? Qo'shilsa aloqaga chiqsin sir bo'lmasa. Baho berishmadi bugun. Xo'p, ertaman deydi xudo xolisa. A, nomeringiz? 90lik 304 55 82 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin.